Mana ko'ryapsizmi, переход bo'lib qolgan. Shu yerlar краска. Краска. Mana unda 3 oy keluvdi, uni tezlik. Endi arzonroq qo'yib yuboramiz endi, aka. 22-yil. 14 300 dollar dedingiz a? 14 300 dollarga Porter. Akalar, sezonlar kelyapti. Bu 22-yil, yili yangisiga qiziqoringlar. Ko'ryapsizlar, har yili yil almashib уже 2026, bu 2-3 yillik mashina. Akam, 22-yilgini 14 300 ga bozorlarda bu narxlarda yo'q. Ko'rsatgan yerida краска bor, yengil, u qattiq nima bo'lmagan deyapti. Qolgan yerlar родной окрас da. Mashina avtoberekada qolyapti. Egasini nomeri bizda bor. Arzonroq gaplashib beramiz. Максимальный ishlarni bir qator ko'raylik-da. 22 birinchi oy, ko'rib turganinglardek Gold salonda электрический кожаный salon, типтроник li avtomat коробка, monitor bor, подогрев обдув сиденья, подогрев rullari bor. Пробег lari 270 ming пробег da. Porter 2, 22 yil. Va akam berekada qoldi. 14 300 ozgina kami bor. Gaplashib, narxlarni kelishtirib olib beramiz. Sog' bo'ling.